qanday hollarda bolalarni maktabgacha ta'lim tashkilotiga imtiyozli asosda navbatga qo'yish mumkin? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 28-martdagi qarori bilan bolalarni davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlariga joylashtirish bo'yicha davlat xizmatlari ko'rsatishning ma'muriy reglamenti tasdiqlandi. Mazkur ma'muriy reglamentga ko'ra bolalarning quyidagi kontingent so'rovnomalari imtiyozli ro'yxatga kiritiladi. 1 va 2 guruhi bo'lgan nogiron shaxslarning bolalari, ko'p bolali oilalarning bolalari, yetim bolalar va ota-ona qarovisiz qolgan bolalar, ayollar daftariga kiritilgan, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan yolg'iz ayollarning bolalari, kontrakt bo'yicha harbiy xizmatchilarning va ichki ishlar organlari xodimlarining bolalari, talabalar va pedagoglarning bolalari, akalari yoki opalari ushbu muassasaning tarbiyalanuvchilari bo'lsa, shuningdek ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim tashkilotidan umumiy turdagi maktabgacha ta'lim tashkilotiga o'tkazilayotgan sog'aygan bolalar. Bolalarni imtiyozli ro'yxatga qabul qilish davlat xususiy sheriklikka asoslangan nodavlat ta'lim tashkilotlariga nisbatan tatbiq etilmaydi. Bolalarni imtiyozli ro'yxatga qo'yish faqatgina davlat xizmatlari markazlari orqali amalga oshiriladi.